Namangan viloyatiga 100ga yaqin chiqindi tashish avtotransporti keltirildi. Bu atrof-muhit muhofazasi, hudud tozaligi va obodligiga xizmat qiladi. Millionlik shaharga aylanayotgan Namangan shahri doimiy istiqomat qiluvchilar soni ortib boryapti. Sayyohlar soni ham. Demak, turli sohalarda jozibadorlik ortib borayotgan kent uchun atrof-muhit muhofazasi, ozodalik yanada muhim. Prezidentimizning tegishli qarori asosida qiymati salkam 4 million dollarlik zamonaviy chiqindi tashish mashinalari olib kelindi. Bu shahar aholisi uchun juda ham muhim edi. Xitoy davlati bilan 100 ta texnika shartnoma qilganmiz. Shu bilan qamro 100% qamro olinadi. 50 ta texnikamizga 50 nafar haydovchi, 100 nafar yuklovchi, shu bilan birgalikda 150 ta yangi ishchi o'rin yaratiladi. Oldi 78 ta texnikamiz bor edi. Ular grafik asosida ishlaydi. Ikkisimen ish tashkil qilingan. Endi shaharning Davlatobod va Yangi Namangan tumanlarining barcha mahallalarini 100% qamrab olish imkoni ham bor. Bu kabi imkoniyatlar endi nafaqat viloyatning markazi uchun, balki chekka hududlar uchun ham bor. Misol uchun Pop tumaniga ham 3ta tumanni qamrab olish imkoniga ega mana bu zamonaviy chiqindi tashish mashinalari keltirildi. O'zimizga shu biriktirilgan investitsiya majburiyatini bajarish maqsadida shu Pop tumaniga hozir 12ta texnikani, maxsus texnikani yig'dikda, endi bu yerdan hammasi bizga biriktirilgan hududlarga o'z yo'nalishi bo'yicha davom etadi. Ushbu texnikalar bilan biz hozirgi kunda o'sha bizga biriktirilgan 3ta hudud, Chust, Pop, Norin tumanlarida shu texnikalar bilan 100% aholini qamrovga erishamiz. Eng muhimi, bu xayrli ishlardan aholi ham mamnun.